Assalomu alaykum. Mana men bugun sizlarga antiqa bo'g'irsoq qilishni o'rgataman. Buning uchun bizga 1 kilo un, 300 gram sut, 100 gram sariyog', 1 dona tuxum, ozgina shakar, tuz va 1 osh qoshiq durush kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, sariyog'ni unga bo'lib, qirg'ichdan chiqarib olamiz. Qirg'ichdan chiqqan sariyog'imizga un solamiz. Mana hozir 4 piyola un solamiz bunga. Un bilan sariyog'i yaxshilab qo'limizda g'ijimlab aralashtirib olamiz. Mana aralashmamiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqa holatga kelish kerak. Qo'limizda yaxshilab uqalab aralashtiramiz. Endi bunga ozgina tuz solamiz. Bir osh qoshiqda shakar solamiz. Bir osh qoshiqda drojdi solamiz. Massani yaxshilab aralashtiramiz. Aralashgan massamizga bir dona tuxum solib, uni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi sut qo'yamiz 300 gram. Xamir qorishdi, boshlaymiz. Qolgan unimizni oz-ozdan qo'shib, xamirni yaxshilab qorib olamiz. Qo'limizga pishmasligi kerak. Ham yumshoq xamir tayyor bo'lish kerak. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turganlaringizdek qo'limga yopishmayapti mana. Ham yumshoq xamir. Buni tindirishga qo'yamiz. 20 minut tindirib olamiz xamirimizni. Xamirimiz tinib tayyor bo'lguncha sirop tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 1 piyola shakar. 1/2 piyola suv kerak bo'ladi. Siropimizni past olovda qaynatamiz. Qaynab chiqqan aralashmamizni qoshiqsiz aralashtiramiz. Qiyomimiz qotib qolmasligi uchun. Mana shu holatda aralashtiramiz. Siropimiz qo'yilguncha qaynaydi. Mana qaynab chiqdi. Siropimiz tayyor. Tayyor siropni taxta qoshiq yoki cho'michlar yordamida ko'rishimiz mumkin. Tayyor siropimiz. Endi buni olib qo'yamiz. Bo'g'irsog'imiz xamir tayyor bo'ldi. Endi buni kichkina zuvalachalar shakliga keltirib olamiz. Mana shu hajmda zuvalachalar tayyorlab olamiz. Mana zuvalachalar tayyorlab bo'ldik. Endi 2 minut tindiramiz zuvalachalarimizni. Keyin shakl berishni boshlaymiz.
Mana tindiz valichalarimiz shakl berish boshlaymiz. Mana bunday shaklda shakl beramiz. Men oddiygina gulli pichoqda foydalandim. Hammani uyda bor. Qiynalmasdan shakl berishli mumkin. Mana shu tarzda shakl beramiz. Bu faqat chiroyli ko'rinish uchun ishlatiladi. Mana zuvalachalarimiz tayyor bo'ldi. Endi qovurib olamiz. Qizigan tovaga 1 litr yog' quyib olamiz. Mana yog'imiz qizidi. Tayyor qizigan yog'ga bo'g'irsoqlarimizni solamiz. Bo'g'irsoqlarimizni ko'tarilib, bir tarafi qizarguncha qovuramiz. Mana bo'g'irsoqlarimiz ko'tarilib chiqdi. Keyingi tarafini ham qizartirib oldik. Bo'g'irsoqlarimiz tayyor holatga keldi. Endi buni tovadan olamiz. Qovurilgan tayyor bo'g'irsoqlarimizga siropimizni quyib olamiz. Issiq holida. Sirop oz-ozdan quyamiz. Endi mana shu holatda aralashtiramiz. Mana shu yo'nalishda bo'g'irsoqlarimizni tayyorlaymiz. Bo'g'irsoqlarimiz mana tayyor bo'ldi. Mehmonbop, dasturxonbop, ayniqsa bolajonlarimiz suyib iste'mol qilishadi. Tayyorlab ko'rishlaringizni maslahat beraman. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Like bosishni unutmang. Sog' bo'ling.